O'zbekiston Respublikasi prezidenti sayloviga xorijdagi elchixonalar, konsulliklarda ham qizg'in tayyorgarlik ko'rilmoqda. Saylovchilarning muddatdan avval ovoz berishi hamda saylov kunida faol qatnashishi uchun barcha zarur sharoitlar hozirlanmoqda. Bugun aken ortida ham bo'lajak saylovlarga qizg'in tayyorgarlik ko'rilib, Amerika universitetlarida tahsil olayotgan yoki mamlakatda mehnat faoliyatini yuritayotgan vatandoshlarning konstitutsion huquqlardan to'liq foydalanishlari uchun barcha sharoitlar yaratilmoqda. Xususan Nyu-York shahrida O'zbekistonning Birlashgan Millatlar Tashkiloti huzuridagi doimiy vakolatxonasi va bosh konsulligi tomonidan ham bo'lajak siyosiy jarayonga puxta hozirlik ko'rilgan. Bu yerdagi saylov uchastkalari 14-chi Toshkent shahar saylov okrugiga biriktirilgan bo'lib, ular tegishli tartibda jihozlangan. Saylovchilarning ro'yxati shakllantirilgan targ'ibot ishlari olib borilmoqda. Nyu-York shahrida tashkil etilgan mazkur saylov uchastkamiz AQShning bir qator shtatlarida va Amerikaning bir necha davlatlarida vaqtincha istiqomat qilayotgan yoki doimiy ravishda yashayotgan vatandoshlarimiz o'zlarining konstitutsion huquqlarini amalga oshirish imkoniyatiga ega bo'ldilar. O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovlari 24 oktyabr yakshanba kuni Nyu-York shahrining markazi Manhattan da joylashgan diplomatik vakolatxonamiz binosida bo'lib o'tadi. Ba'zi bir sabablarga ko'ra, ushbu sanada saylovda ishtirok etish imkoniyatiga ega bo'lmagan fuqarolarning konstitutsiyaviy huquqlarini ta'minlash maqsadida fuqarolar jip yashaydigan 5 ta shaharda muddatdan oldin saylov o'tkazish rejalashtirilgan. Xususan, 15 oktyabr kuni San-Fransisko shahrida, 16 oktyabr kuni Nyu-Yorkning Brooklyn mavzesida, 17 oktyabr kuni Chicago va Philadelphia shaharlarida va 18 oktyabr kuni Pittsburgh shahrida ko'chma saylov uchastkalari tashkil etiladi. Fuqarolar o'rtasida saylov jarayoniga oid ma'lumotlarni keng tarqatish, muddatdan oldin o'tkazilgan saylov uchastkalarining joylari va sanalari haqida vatandoshlarning xabardorligini oshirish maqsadida barcha radio stantsiyalar, Bukharian Times va Makonim gazetalari, taniqli blogerlar hamda AQShdan 10 dan ziyod vatandosh uyushmalari bilan hamkorlikda saylov oldi targ'ibot ishlari olib bormoqda. Amerikaning uzoq hududlarida ham muddatidan oldin ovoz berish joylarini tashkil etilayotganligi va elektron shakldagi saylovchilar ro'yxatini olishni qulay imkoniyatlar yaratilgani natijasi o'laroq saylovda ishtirok etish istagini bildirgan fuqarolarimizning soni kun sayin ortib bormoqda. Shimoliy Amerikadan Osiyo tomon yo'l olamiz. Jahon moliya markazlaridan bo'lgan Singapur davlatida hozirgi kunda o'qib ishlab kelayotgan vatandoshlarimiz ham oz emas. Mo'jazgina mamlakatning poytaxtida O'zbekiston elchixonasi ham joylashgan bo'lib, uning hududida tashkil etilgan 39-chi saylov uchastkasi 14-chi Toshkent shahar saylov okrugiga biriktirilgan. Qonunchilikka muvofiq unda saylovni o'tkazish uchun barcha shart-sharoitlar muhayyo. Prezident saylovlari mamlakat taraqqiyotini belgilovchi muhim jarayon bo'lib, millat taqdiriga daxldor har bir fuqaroning faolligi muhim ahamiyatga ega ekani haqida Singapurdagi vatandoshlar o'rtasida targ'ibot ishlari olib borilmoqda. Mamlakatimizning ushbu muhim tadbirida vatandoshlarimizning faol ishtiroki ta'minlanishiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Saylov uchastkasida maxsus joy, stasionar saylov qutisi, kabinasi hamda O'zbekiston Respublikasi bayrog'i, davlat gerbi va boshqa kerakli jihozlar va prezidentlikka nomzodlarning saylov oldi tarjimai xonlari va dasturlari elchixonaning binosida joylashtirildi. Hurmatli vatandoshlar, Singapur hududida koronavirus pandemiyasi bilan bog'liq vaziyatni inobatga olgan holda elchixona huzuridagi saylov uchastkasi siyosiy tadbir davomida barqaror faoliyat ko'rsatish uchun barcha sanitariya epidemiologiya qoidalariga rioya etilishi maqsadida choralar ta'minlangan bo'lib, saylov uchastkasi a'zolari orasida va kirgan fuqarolarning orasida masofa 1 metrlik chizmalar bilan belgilangan. Ushbu fursatdan foydalanib, barcha vatandoshlarimizni joriy yilning 24 oktyabr kuni elchixonada bo'lib o'tadigan O'zbekiston Respublikasi prezident saylovida o'z konstitutsiyaviy huquqlaridan foydalangan holda faol qatnashishga taklif etamiz.